Abunachilar, nasıl charchab ketdim? Yarım saat bo'ldi Sardor ishini deydik, kutib o'tiribman. Menda juda ham ajoyib qiziqarli ideya bor edi. Sardor lekin ochmayapti, boytdan bir kutib o'tiribman. Ochyo Sardor. Korkutuvar dedin mi? Şekil rahat. Orta yaş mi? Ha yaşlı rahmet. Ne okulayatırsan? Okulayan ben sen az yeni kutu tur dedin de. Ha bak kaç şuna ben hafta okulasın sen. Yaşlı mısın? Üdüyle yaşlı mı? Yaşlı rahmet. Uzun üdüylerin yaşlı mı? Orta klasik art değil menge bir. Ne okulasın? Kere. De zor ideye mi? Şurada menge bu ideye yok mu yaptı lakin ne menge adı için? Sen menge iş anlıyor orta. Yani 24 saat içinde. Hop. Ben sana kart değil mi? Sen bana karttan işletsin. Limiti yok mu? Bu endi özünge bağlı, vicdanınge havalı. Şurada bankrot buldum o. Sünnet sen hemle ki vicdanınge havalı orta. Mana obunachilar Sardor pulini so'rish eng zo'r yo'lini topdim mana. Toshkentda tursam ham Toshkentda eng shinam, eng lyuks otelga keldim mana. Mana Sardorni endi pushaymon qilaman kartasi menga tushib qolganiga. Ketdi. Mana hozir men mashina haydab yana bitta mashina haydashga qarab ketaman. Lekin mazza bo'lsa kerak o'rtog'imning pulini ishlatish. Harakat qilaman jaunchalik ko'p pulini ishlatib qo'ymasligiga, chunki men o'rtog'im doim uni qo'llab-quvvatlayman. Maksimum bugun 200 ming yoki 300 ming ishlataman. Bilasizlar, shu pulga bemalol mazza qilib Toshkentni aylansa bo'ladi. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehmonxonamizga xush kelibsiz. Rahmat katta. Mehmonxonalardagi eng yaxshi xonani berasiz. Xuddi shunaqa xonamiz bor, hozir bo'sh. Bu xonamiz Pollux xonamiz. 1 million 800 ming so'm turadi. Ha, 1 million 800 mi? Baribir Sardor hamyonidan ketadi. 2 milliongacha ola qolaman, aka. Baribir Sardordan ketadi. Bu sizga kartangiz, xonani kaliti. Rahmat. O'ng tarafdan iftitsiz. Sardor do'stim, jigarim meni. Eng yaqinim. Xafa bo'lmaysan. Voy, xonani. Oyog'imni yechib kirmay qolibdi bu yerga. Tozaligidan. Mazza mazza men yemazdim. Sardorni pulini idik yotdi. Ah, bu xiddi selaga ham ulashsammidi? Mana obunachilar ko'rib turibsizlar, bu yerda ish stoli bor ekan. Agar Sardor o'zi bo'lganda kodda yozib, programmistlik ishlarini qilib o'tirardi. Lekin afsuski o'zi yo'q, lekin kartasi bor. Mana bu yerda mazza qilib kofe ichishga divan, kreslo. Vay man, katta bir yerda televizor var ekan. Mazza qilib tomosha qilsak bo'ladi. Lekin men ozgina charchadim. Endi dam olamiz. Sardor puli, meni pulim. Endi aytishingiz mumkin 1 million 800 ming juda ham katta pul. Sardor ayami qiyan holga soatdi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin unaqa deb o'ylamanglar. Men Sardorni hech qachon noqulay ahvolga tushirib qo'ymayman. U meni juda ham yaqin jigarim, do'stim. Shuning uchun ayfonni ham chaqirdim. Uni kartasini endi 2 kishi bo'lib ishlatamiz. Sunnat! Ayib! Sunnat! Ayib! Voy, mazga o'zingga qo'ysa. Nima bo'lsa o'zingga. Qo'ysi. Voy. Birinchidan ustunga sakrashing kerak emas edi. Ikkinchidan porloqana tozaligini oyog'ingga yetib kelishi kerak edi. Voy. Endi men mana buni namlaganda hamma yoni artib chiq. Bot tur. Kimasini ish buyurasanmi? Ha, tart, ketganini qilgin. Sen nima xo'jayinchilik qilsan, Sardor pul yotdi-yu hamma narsa. Ol o'zing. Bo'l-bo'l o'rta xafa bo'lma. Men xafa bo'lishga bo'lmayman-ku. Lekin jigarim Sardor xafa bo'lmasa bo'ldi. 1 million 800 ming ha. Mana hozir kartingga keldik, mazza qilib uchamiz, ko'ramiz qani nechinchi o'rinda kelar ekanman. To'xtab qoldi. Mana mazza qilib kartingdan chiqdim, ko'rasizlar, sochlarim buzilib ketdi. Bundan ham mazza joyi, hammasi sunnat tipiga bo'ldi. Endi undan ham zo'r mashina haydaymiz. Qani ketdi. Mana 1 million 800 ming ichida trenovka qiladigan zalim bor. Zal bor ekan. Yana tuz terapiyasi bor ekan. Tuz terapiya. Turk saunasi ham kiradigan. Turk sauna. Sardor o'ta pulni ayamasdan shu yerga kelib turdi o'ta. Yana basseyni ham bor ekan. Basseyn ham bor ekan. Qaytarilmagan iPhone o'tib o'rmas u yerga.
Unaqishmi? Mana ko'ryapsizlar, mashinani biri haqiqiy haydash, ey adrenalin shunda bo'ladi. Yetishinglar mumkin yosh bolalar ishini qilsan deb. Lekin menga nima farqi bor? Sunnat pul ketyapti, to'g'rimi? Bu ham bor zo'r haydalar. Birinchi bo'lib nima qilamiz? Sen birinchi bo'lib xonani artib kelgin, men basseyndan boshlayman. Sekretinde xona bor ekan. Sunnat borligini ham bilmaydi. Sunnat o'zi cho'milib yuraversin. Mana shu savonada mazza qilib dam olib yotaman men. Sardor, lekin mazza qonma lekin sen bilsang lekin toshni dabdalanish qizasan lekin boru. Qaming yetti qaranglar. Shuncha kelib turib basketbolni kaptan otmay ketsam bo'lmaydi. Bilasizlar, bab sponsor bor. Bir tomondan o'rtog'im pulini tejayapman. Chunki qimmat narsalarga ishlatayotganim yo'q. Qo'ldan chiqildim. Sunnat, rahmat o'rtoq. Obrachilar shunaqa mana yo'lni ko'rib qolsanglar, bemalol rasmga tushib so'rasanglar bo'ladi. Mana xursand bo'laman. Keling endi Sunnatga telefon qilib ko'raylik-chi, mani pulimga nimalar qotdi ekan. Telefon bo'ldimi? Ayibxon Sardor telefon qilyapti, nima qilay? Olma, mazza qilib yuribmiz. Ey Sardor, telefon qurib mazani belga tepmaydi-da, bari. Olmayapti, cho'ti telefonim olmayapti. Qisqasiyo nimalar bilandir band bo'lib yurgan bo'lsa kerak-da. Hozir abet bo'ldi, kakraz mana bitta KFC bor ekan. Hozir kiraman-da, oddiy bitta arzonroq burgerini yeb chiqaman. Unaqa ko'p pul ishlatish niyatim yo'q. Qora ozgina to'ysa yetadi. Ketdik. Mana O'zbekistonda eng qimmat turk kafesiga keldik. Kakraz qorni ochib ketdi lekin oyini. Qara, shuncha narsa bor ekan. Sardor xoliga voy. Endi Sardor bizga rasmiy tayinlaganingda ovqatlarni umuman videoga olmalaring deb. Chunki biza roza Ramazon oyidan bir kun oldin so'nga qolmiz. Shuning uchun biza sizlarni ishtahaylan ochish niyatimizda yo'q. Qutlug' ayyom Ramazon oyi bilan chin qalbimdan tabriklaymiz. Lekin nima bo'lganda ham Sardor o'rta, sen tabriklayman. Ayfon seni ancha pulga tushirdi. Menda u. Mana obunachilar ko'rganingizda, Sardor videolarida ko'pincha challenge'lar bo'ladi. Men hozir iPhone'ni mana mana apparatda bahslashishga chaqiraman. Bu Veli'mi? Mana iPhone asab qo'ynadi, xonani tonlatding, bor. Qani pedal bo'ldi. Veli deydi. Menga buni yoqmadi. Agar aqling yetsa, kuching yetsa, yo'l orasida kuchli tosh ko'taramiz. Ye. Men seni yutolmayman deb o'ylaysan. Yo'q. Ko'ram. Mana 100 kg kim ko'p qilish? İşte. Deyma, onu takmayın değil mi? Hakikaten bana 100 kilo kursiyle baladı. Otaktı o bana forma. Hayır, 100 kilodan 8'e götürdü. Sana 8'de, 9'deydi. Bana abunacıyla sana durdu, etiyle ne işte? 8'de götürdü. 9'deydi. Töşüne 9'deydi. Bana videonu tohtat kurdu, sünnet 8'e yenegen. Şimdi ben, var ya o 9'e koyma, ben git ama. Benim ağam değil mi? Ya orta kurtar, kurtu hazır bana 8'de kaldı mı? Sana kılısın. O bu mu yaptı mı? Oh! Şançın küçü varı, vestemez. Bu çöğütte 100 kilogram görüşemeyip, kara koymasam bu muydu? Vay! Ağır ya, hop hop. 177. Ano, ağayınımız kanı? Bo'ldi. Osha qilmayman. Kuchim yetmayapti.
O'zi bekor 177 ga almashtirib qo'ygan ekanman. 100 kiloni ham ko'tara olmayapti, meni ko'rib turibsizlar. Bittada taslim bo'ldim. Qo'llar og'riyapti. Bosh ish qildim-da, bosh shug'ullandim o'shanga. Surkalib ketdi bu kun bahona bunda. Mana men hozir sunnatni Instagramga kirsam istoriyasiga ko'rasizlar. Mazza qilib gastingsiz deyurgan ekan mani pulimga. Men o'rtog'imning pulini ayab, arzon-arzon joylarga kirib kuniga 300 ming ishlatmoqchi edim. Shu paytgacha. Lekin endi ayamayman, shuning uchun ko'rasizlar, men hozir Samarqand darvozaga keldim. O'zimga yoqqan xollagan bitta narsani olib chiqib ketaman shu yerdan. Shunda rozi bo'lsang ham, bo'lmasang ham rahmat. Kak raz menga kerakli narsa, yozgi shunaqa narsa sotmoqchi bo'lib turdim. Kiyib ko'ramiz. Shunat rahmat etardim. Agar mani pulimni gasingsiga bormaganingda, shuning uchun o'rta Rashod bo'yimizni hisoblab. Mana Ayibxon, hozir keyingi aylovga, varreli challenge'ga ketyapmiz. Yutolmaysan-u, lekin mayli. Bir urinib ko'rasan. Yaylovlarga olib boraman do'stsan. Benzinim yo'q-ku oyini. Kimga o'ylaysanmi? Esimdan chiqib ketibdi shaxsiy bankimiz borligi. Quyish kerak. Mana sanoyga pulni qo'yib. Mana Ayibxon bilan varri uchirishga ham yetib keldik. Kim varrini eng tepaga birinchi uchirsa, o'sha yutadi. Bu challenge kim yutsa, bilasizlar, biz bir ram chiroyli mehmonxonada joylashganmiz. Bir dona kravat bor. Men u kravat sunnat bilan bo'lishmoqchi emasman. Shuning uchun bu challenge yutgan o'sha kravatda o'tadi. Yutkizgan bo'lsa, devanda. Ey, boshlaymiz endi mana. Qoldik varrilar. Charchab qoldim juda ham. Ha, yosh bola ayib ko'rgat yurtdi. Ayibxon hali tepa ko'tara olmadi. Mana menga yordam berish borishdi. Og'i sal kichiroq bo'lishi kerak ekan mana. Hoy, mana varrigimiz ham yirtilib ketdi. Juda ham professional uchirganimiz uchun. Shuning uchun chumsu soysa ham, qassob soysin deb bekor yetmaydi. Xabar olaylik-chi, Ayibxon nima qotgan ekan. Ayibxonam qanchalik harakat qilib ko'rmasin, u ham varrini umuman uchira olmadi. Keyin ikkita o'rtog'im birgalikda varri uchirishga qaror berishdi. Men o'zim uchira olmaganim uchun endi Ayibxonga yordam beraman. Mana menda hozir zo'r idea kelib qoldi. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Endi shuni ham Ayibxon uchira olmasa o'libdi endi. Mana obunachilar, kuzatdinglar, Ayibxonniki ham meniki ham o'xshamadi, uchmadi, eplomadik. Endi Ayibxon sal-pal virrlatib uchirganligi uchun, chiroyliroq, balandroq bo'lgani uchun Ayibxonnikini yutdi deymiz. Roziman. Baribir varri uchirish qo'limdan kelmaydi. Salohiddin, ukam kanalga obuna bo'lganmisan? Ha, obuna bo'yaman. Kakras, ukam obuna bo'lgan ekansan, varri senga beraman. Uchirib yur. Sardor deb turgan hali, a'zo bo'linglar. Bilsanglar, kunimizni biz zo'r bitta adrenalin bilan boshlagan edik. Mashinani birini haydagan edik esingizda bo'lsa. Kunimizni kechki qismini ham zo'r bitta adrenalin bilan boshlaymiz. Qaranglar namini. Ko'ramiz. Teskarimachasi aylanadigan attraksion meni qanchalik qo'rqita oladi. Mana ketdik. Adrenalinning eng zo'ri. Okay, bu o'ynayapti, boshqa yerdan xotirib ketasizmi? Agar baqirsa orqadagilar baqirayotgan bo'ladi, men emas. Ayni damda meni umuman qo'rqmayotganligimni ko'rsanglar bo'ladi. Voy, vashay bor-ku, adrenalinning haqiqiysi bo'ldi. Sunnat o'rta katta rahmat, pulinga rozi bo'l, lekin men noroziman-u. Gasilisi mehmonxonaga ham boradimi? Olib chiqib turishani anaqa attraksionni uchayotgan payt
Rimeni necha olsam desinlatdi bari. Mana obunachilar Sardor kartasida dam olishni davom ettiramiz. Mana endi karaoke keldik. Davrani Ayfonettoga beramiz. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Yeah, yeah, yeah. Get to get to. Давай, давай, давай. Ready, yeah. What am I? Ajayos. All over the world. I'm reaching up to Julian. Yeah. Good, get on, get on. It's here, open and open. Good, get on, get on. Ödüme yetmeyemsen, iyi de ötüke tatlı üçüncü cahaya. Başta piyine kendi sözler uzunluğuna kadar onu yetu alamayım ben mi? Sen de meymen yıkıp yapra, sen öp. Zor mu, sen zor mu, sen bana tuş yine, ben rapper'de yiyecek kim yoksa. Rapper'de koy var mı hazır, yetesem mi? Böyle koy yetemem, çok. Zorluğun koy, sen hey, koy. Böyle ağzı koyayım. Bana sanki smack that diyen koyuyorum ağzı. Rapper'la anam şey oldu değil mi? Yeah, check it out man, yo see. Say they call me out front. I need to drop that lipstick. Yeah. Say, oh, yeah, I see the one cause the sheep is that lady. I feel good. I feel good. I can see from my shadow. When I drop in my lap, I hear the Colorado. Maybe I have a place in just getting to shadow. Cause it's better than your world. Mən Ayfxan, sən məni rapperləgə oşatgəni üçün rap qoy verdin. İndi mən səni Xitaylərə oşatıb, Xitayca şilə qoy verəm. Eşil. Xitayca? Qoy, qoy, yorum. Hə. Xitayca. Ko'rib turibsizlar, men qoyil qoldim. Haqiqatda o'zingizlar ham baho beringlar. Ayfxon zo'r etdimi yo'qmi kommentariyada yozib qoldiringlar. Yozinglar, yozinglar bir fikringlarni eshitgim kelyapti. Endi men o'zim haqiqatda aytadigan mana muzikani qo'yaman. O'zim qo'yib, o'zim aytaman. Davay. Mana ketdi. Kech yo'q qoldi. Sunnatga 5 million marta telefon qildim, lekin o'rtog'imda mas'uliyat degan narsa qolmagan. Umuman telefonlarimni ko'tarmadi. Chiqsi yo'q, uje men u haqida o'ylamayman ham dazi. Bugun men kunni davomida sun'iy intellekt haqida ozgina o'rganib, o'z bilimimni oshirib boraman. Chunki xudo xolas bitta proyekt boshlamoqchiman va bu proyekt har bitta etapini sizlar bilan o'ylashib o'taman. Sizlar ya'ni yaqindan guvoh bo'lasizlar shu proyekt qotirlashini xudo xolasa. Asosiysi ertaga ertalab saharligi turishim kerak, chunki Ramazon oyi boshlanadi. Hammanglarni chin dildan tabriklayman. Xudo xolasi bu oyni ham birgalikda o'tkazamiz qadrli obunachilarim. Ko'rganingizdek, kech bo'ldi, charchadim. Endi dam olaman. Sunnat challenge'da yutdim. Endi men mana devonda dam olish huquqiga egaman. Qanaqa divan kravat u? Xolasang divanda kim uxlab? Men charchaganimda xato gapirib olgan bo'lishi mumkin. Sen bilan men yotmayman. Ish to'xtamadi. Mana Sardorga katta rahmat. Ertaga Sardor bilan ko'rishamiz. Yaxshi dam olinglar. Agarda siz ham mana shunaqa divanda yotmoqchi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling. Yana divan deydi. Ke, shunchalik xolayotgan bo'lsang, divanga ke. Menga noqul etdi, yostiq ber. Lekin Ayfxon gap yarimini to'r etdi. Rostdan ham obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Sizlar uchun yana ham bundan ham qiziq videolar olishga harakat qilamiz. Yostiq ber. Sardor, keldingmi mashinik? Hisobgarchilikdan ham chiqilib ketibdi, lekin shundan. Endi xafagarchilik bo'lmasin. Mana karting. Qo'y. Masan da hafa ba oy? Hafa gerçilik olasın. Mobil lavadan kırıp tekşirdim işte böyle sile kartelerin hence pulket kızgenlerin tekşir sile boladı. Bitti cevap 1 milyon 800 mi işletilir? Bu kısa yapın hakkını. Bu ne kadar mı?
so'ramasdan. Yani o'zim ham bormadim. Chaqirsa ham mayliydi, shuncha chaqirib turib, nima deydi? Arenda olgandan keyin Sardor kelmadi. Sani puling o'tirimmiz sen mayliydi, borish bo'lmasa. Yo'q. Boshida hamma rozi bo'ldi, o'zing rozi bo'lding, endi rozi bo'lasan. Mana karting, olib kel mana kartani. Ay, panay. Ovar. Ayıptan. Ayıp hangi mehmanhane yok bugün için üşetti işte kırıp kalıp gel. Ayıp senden de arası ben korotken basıyor. Çıvaz sen mi? Bu senin için bilvalır. Ooo açılma yaptı. Plan kalktın. Plan yürür mü hemen yok. Eşek kendi sana. Videoya like basıp kanalda abone olun için sileden çıkmasın. Bu mesela benim senin kartıyla ne olalım bende. Şimdi de yoksa 1 milyon 8 milyon mehmanhane de atıp gelin. Mesela çakırmayın. Abone olun için. Görüşmek için kendi videoda.